Nech pul berdingiz aka mana shunda? Savdoga boraman. Juppa. Juppa. Bozor tushib ketdimi bugun? 10 million götürərin deyib aka mana shu. Katta ekan jonivor. 1 yoshdan o'tganmi yoshda? O'sha 1 yoshda avval. 1 yoshda bag'ida, 1 yoshda atrofida ekan. Kichcha qo'shilsa, 8 millionga ozmas qo'shilsa, xudo xolasa ketaveradi. Nargis 84 gami? 84 ga ozgina qo'shilsa, xudo xolasa sotiladi deydi. To'g'ridan aka. Bu chekkaga o'tib yashirib qo'yibsiz-da buni? Hurmatli ukalar, shu yerda sotildi mana shu baraka bo'ldi 10 million 500 ming so'mga. Yana bittasi qoldi mana shunga savdo qilishardi akamiz. Shunaqa hurmatli ukalar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum Salohiddin Uskananing aziz obunachilari va bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan birodarlar, chorva ishqibozlari, YouTube ishqibozlari. Hammalaringga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga payshanba 6 iyun 2024 yil biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Quntepa chorva bozoridan kelar yosh ko'chat buqachalar qatoridan videorolimizni boshladik. Mana hurmatli ukalar, baraka bo'lgan joydan boshladik. Inshaalloh va xolasa bozorlarimiz har payshanba bo'ladi. Qiziqqan ukalarimiz kelaverasizlar. Har payshanba. Mana bu akada ikkita edi, bittasi sotildi, bittasi qoldi. Mana shunga savdo bo'lyapti hozir. Savdosini so'rab sekin imkon boricha ko'rsatib o'tib ketaman. Videolarimizda, so'zlarimizda kamchilik xatolar bo'lsa, ma'zur tutasizlar albatta. Videomiz yoqsa bir donagina like bosib, qo'llab-quvvatlab do'stlaringiz guruhlariga, chorva guruhlariga podelitsa qilib qo'yasizlar, hurmatli ukalar. Ammo qizg'in lekin. Mana shu juda chiroyli baraka bo'ldi lekin. 2-3 ta odam talash bo'lib odamlar qurshovda qolib juda zo'r baraka bo'ldi. Nasib qilsin ilohim. Suyagi yo'g'on ekan, o'sadigan ekan-da jonivor. Nechi pul berdingiz? Nechi pul? 91. 9 million 100 ming so'm. 9 million 100 ming so'm savdosi bo'lyapti mana shunga jonivorga. 9 million 100. Salohiddinus. Mana fatvo berdi. Mana fatvo berdi. Qo'shing berdi. Mana fatvo berdi. Bilsan. Beri aka chuqlab olib ketaylik, endi uga mahallaga ketadi. Qo'shing berdi. 200 ga baraka. 91 ga savdo bo'lyapti akalar, mana shunga 9 million. Mana edi ekspert. Yo'q, qarama Ama qizg'in bo'lib ketdi lekin, talash bo'lib ketdi hurmatli ukalar, bozorlar zo'r bo'lyapti lekin. Har payshanba bozor bo'ladi. Qizqana ukalar kelaverasiz. Naqa hurmatli ukalar, bozorlarda ichasidan sizning savdolarni olib ko'rsatib 91 ga sotilmay turibdi hurmatli ukalar bozorda. Ko'raverasizlar, sekin bozorni aylantirib ko'rsatamiz. Oldingizmi aka buni? Nechi pul savdo qildi? 12 bo'qaytyapmiz. 12 million bo'qaytilyapti. Jonivor urush bo'lib ketadi hozir. Yaxshi, 12 million bo'qaytilyapti ekan jonivor. 1 yoshda atrofida bo'ylari? 1 yoshda atrofida ekan yoshlari ham hurmatli ukalar. Bo'yi ham 1.15 ta atrofida bo'lish kerak, 1.15, 1.20 ga yaqin. Qancha pul berdi bozor? Chichakam 11 million so'mga sotilmoqda. Chichakam 11 million so'm. Mashalloh, nasib qilsa hammaga. Telefon raqamni qoldiraylimi? 91. 91li? 327. 2540. 2540. Sotib olsangiz bo'ladi yana? Ha, bo'ladi. Bo'ldi, qiziqqan ukalarimiz savdoni qilib olishlari mumkin. Savdoni olamiz. Savdolar juda chiroyli ketyapti. O'tib olay akaxon. Nechi pul berdingiz aka mana shunga? Savdoga baraka. Juppa. Juppa nechi pul? 500 ming talashyaptilar. Bering, berib yuboring. Yaxshi bo'ldi. 21 million so'm. Juppiga 10.5 milliondan bo'ladimi? Shunaqa to'g'ri kelyapti. 10.5 million so'mdan savdo qilyapti mana shu joyda. Mashina qilyapti. Yaxshi lekin shvetlardan ekan. Ko'chatdan ekan. Hammasidan foyda qilaversang, qana chiqarib. 1 yoshga yetmagan 1 yoshda atrofida bo'lishi kerak. 1.10 atrofida bo'lgan, 1.10 chiqora. Onda yo'q bunda. Vaqtga potensioniga 50 million berib yubordim, 7 million. Oliy yo'q.
Zo'molni olyapsiz aka. Shundan haqida aytaman aka. Aspiro aka o'sha pul oladi aka. Xosa aka unda hisob chiqib yuzib bo'lgan aka. Hurmatli akalar, mana ko'chatlarda ham zo'rlar chiqadi. Kam Kumte bu bozorunda, kızıp kanak yükelerimiz hatta yaşayalım. Bozorlar zor bunda. Böyle orası. Geçti soda buletken ne olanız. Taha ne hiçbir soda kıldı bunu bozor? 10 milyon gelme. Bozor çüşüp etti mi bir gün? 10 milyon götürelim diye yaptık yani şey. Kotteyken canı var. Bir yaştan ötken mi yaş mı? Bir yaşta var. Bir yaşta var da bir yaşta trafı deyken canı var. Boylardan bir 20 çıkardı mı? Bir 20'ye yakını. Bir 20'nin atrafı da diyebilirdi. Maşallah. Bitti kaldı kalas mı tamam? Yapalım mı yani? Bitti kaldı kalas. Bitti video bulan size de. Bir varakanızı aydın ki. 107 47. Neçili? 91'li. 91'li. 107 47'li. Olur abi. Kızıkkan akıcalarımız sudan kılı olur aslında. 21 milyon son. Aşık çoğu gece anı var. Yaxshi savdolari hali uzoq bo'ladi shekilli. Qoraga necha pul savdo qildi bunda? Salom. 10.5 kami bor. 10.5 million kami bor. Yaxshi. Bozor qancha bor? Bozor yopishni so'ramadimi? Bozor yopishni so'ramadi. Masalan 10.5 million so'm baho aytilyapti lekin. Yoshi qanaqa buni? O'zi hali 5-6 oylik bormi? Undan balandroq bo'lsa kerak. 8-9 oylik-a? Yaxshi mana. Hurmatli akalar, 1 yoshga yetmagan bo'zaylardan ekan jonivor. Holatlari yaxshi. Biru necha deydi? Biru 10 atrofida bo'ylari ham. Biru 10 ga yaqin ha jonivor, biru 10 atrofida. Telefon raqami aytingchi, qarang. 90li. 90li. 630. 630. 0501. 0501. Qiziqqan akalarimiz, sotani qilarasiz. Dastavka qilib berasiz ha, xudo xolisa. Rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi. Ha? Chiroyli qilib. Yaxshi mana shu qora ekan bo'ladi. Qiziqqan akalarimiz. Aloqaga chiqarasizlar. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling. Bo'laga sinab bo'ladi. Bu necha pul bo'pti bu? 5 bo'pti. Bilmas ekan aka. Yaxshi. Olan olan. Olan ko'rsatamiz. Hojiba necha pul berdi savdoga baraka? 10 million 600. 10 million 600 ming so'm. Tamam savdo qilyapti mana shu 10 million 600 ga. Tanho bitta. Tanho bitta. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin deganidan. Bitta bo'lsin, zo'r bo'lsin. Mana shunaqa. Barakasini bersin. Savdoga baraka, necha pul berdingiz aka? 8 million 100 ming so'm. Qaysi biriga? Mashingami? Mashinga 8 million 100 ming so'm. Akamiz savdo qilyapti. 8 million 100. Juda ham zo'r ekan. Holatlari yaxshi. Suyak yo'g'onidan ekanda jonivor. Yaxshi, savdoni hali uzoq qilishadi. Savdosi hali cho'ziladi shekilli. O, akamiz savdo qilyapti. Savdo. Qaysi brigada ko'rsatamiz. Savdoga baraka, qaysincha savdo qilyapsizlar tog'a? Savdo qilyapmiz, gaplashtirib turibmiz. Tog'a, tog'a. Qaysi biriga? Mashinkami? Qora aka, assalomu alaykum. Salomatmisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Rahmat. Nech pul ekan? Nech pul sizlar? 80 millionisi bor, 80 millioni. Olasizmi? 8 millionga berib yuborasiz. Bitta qo'shilsa, 8 millionga ozmas qo'shilsa, xudo xolasa ketaveradi. Nargis 84 gami? 84 ga ozgina qo'shilsa, xudo xolasa sotiladi. 8.5 ga dastavkalar ham bor. Yaxshi bozorda yopishib qancha so'radi oxiri? O'sha 84 mi? 84-85 oralig'ida so'rabdi. Yaxshi, qiziqqan akalarga telefon raqam qoldiramizmi, qora aka? Yashatmasmi? 90li 531 77-88. Bo'ldi, qiziqqan akalarimiz telefon qilib olishlari mumkin. Ko'chatlar yaxshi, xudo xolasa 1-10 atrofida bo'ygan.
yaxshi. Xo'p, xo'p, taqsir avvallashamiz. Juda ham yaxshi. Mana. Qana kelar. Baraka rahmat bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. Naqa kelar. Mana uji sotildi. Baraka nech pul bo'pti bu? Bo'zay nech pul bo'pti aka? 63 kun. 63. 6 300 ming. Jonli var bunaqa deydi. Sotilmay turibdi. 6300. Вообще zo'r narsa ekan da lekin. Qafralarini ko'rishlar. Bittan tursa tam qorachalar. Yaxshiam zo'ridan aka. Mana chekkaga o'tib yashirib qo'yibsiz-da buni, ha? Assalomu alaykum, tuzaymisiz? Charchamay. Nechi pul aytasiz mashinaga? 6.5. 6.5 million so'm. 6.5 million so'm baho aytilyapti ekan jonivor mashinaga. Yaxshi. Nargam sizdanmi? Qancha pul berdi mashinangiz? 1.6. 1.6 ha, 5 million 900 ming. Qirg'izdan kecha tushibdi, charchoqlar ham qani chiqqan. Charchoqlar chiqmadi ekan. Ayoqlar ham ajoyibidan ekan buni. Kecha vadildan keldi. Nasib sindib qolamiz. Siz buni qanday aytingiz? 99li 638 638 31 31 31 juda bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi. Charchoqlar chiqmayapti. Shunaqalardan bor ekan uyda. Xohlasa. Ayollarni qaranglar, hurmatlar kelar. E'tibor qilasizlar buni xotinlarga. Juda ham zo'r ekan. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat qoraga. Bozoringizni bersin. Qana kechalar telefon qilib olishlaring mumkin. Mana bozorlarimiz ham zo'r bo'ldi lekin. Hurmatli akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, yaxshi kunda ko'rishaylik. Mana pul yengillardan ham bir qator ko'rsatib, o'zimizni mesni jaydar buqalardan ham. Sekin zo'rlikni to'xtatib qo'yamiz. Mana buni qaranglar, kichkina buqachalardan ham bir ko'rsatib o'tib ketaman. Baraka bular hammasi buqachami bular? Buqacha novoschan bilan hammasi necha puldan deyilyapti aka? Bularda aka 5 dan beryapmiz aka. 5 dan deyilyapti-da. Sodasi qanchadan bo'ldi? 5 dan qilishyapti-da. Bermadingizmi 5 dan? Siz necha pul aytdingiz o'zi? Men o'zim 6 dan kami bor deyapman. 6 milliondan kami bor aytilibdi, 5 milliondan sotilmadi mashinalar, hurmatli akalar. Holatlari zo'r lekin. Aka, bro, necha deydi? 1 metrga yetmaganda endi 80 da atrofida bo'lsa kerak. Yosh ekan jonivor. Baraka bular necha oylik bular hozir? Bular 4 oy, 5 oy. Pulvar raqam qoldiraylimi? Qiziqqan akukalar. 90li 585. 54 52. 54 52. Dastavka qilib berasizmi? Beraman. Inshaalloh. Ha. Qiziqqan akukalar, savdoni qilaverasizlar lekin. Ham zo'r. Bu mashinaga savdo bo'lyapti. Savdoga bir aka, qaysinga savdo qilyapti akalar? Boshqa narsa, boshqa uydan. Yaxshi. Boshqa joyda uyda esa savdo qilyapti shekilli-da. Savdo qilishayotganiga bir so'ragani. Mana hurmatli akalar, qo'y bozori ham juda zo'r bo'ladi, lekin qo'y bozoridan ham siz xohlagan razmerda topasiz. Katta deysizmi, kichkina deysizmi? Zo'rdan chiqadi, xohlasa. Qo'y bozoriga kelaverasizlar. Bozorlarimiz zo'r bo'ldi lekin. Bozorning ancha narxi arzon bugun. Narxlar zo'r bo'ldi. Kommentariyada ham yozasizlar, hurmatli akalar. Chimqatdan kuzatyapti, qanaqa narxlar sizlarda. Bizda ham arzonmi, qimmatmi? Savol va taklif, fikrlaringizni bemalol yozib qoldiraverasizlar. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uni ham yozsanglar, keyingi safar albatta to'ldirib ketishga harakat qilaman, akalar. Rahmat, yaxshi kunda ko'rishaylik, iloyo.